Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi ma'ruza mashg'ulotimiz yer kadastri fanidan bo'lib o'tadi. Demak, mavzumiz rivojlangan mamlakatlarda yer kadastri. Demak, mavzumiz 3ta rejadan iborat. Birinchi rejamiz rivojlangan mamlakatlarda kadastr tizimini yuritish. İkinci rejamız, rivojlangan mamlakatlarda kadastr tizimining o'ziga xos xususiyatlari va uchinchi rejamız, rivojlangan mamlakatlarda yerdan foydalanish asoslari. Va hurmatli tinglovchilar, ushbu ma'ruzamiz shunisi bilan muhimki, shu kecha kunduzda xalq xo'jaligining deyarli barcha tarmoqlari yangi rivojlanish bosqichiga o'tgan, yangi texnologiyalar joriy qilinmoqda va biz ham yer resurslarini boshqarish tizimida, demak, yangicha innovatsion texnologiyalar olib kirishimiz kerak, yangicha yondashuv bilan qarashimiz kerak va shu o'rinda ushbu yer tuzish tizimini respublikamizni yanada rivojlantirish uchun jahon tajribasini ham o'rganmoqimiz kerak. Rivojlangan davlatlarda yer egalliklarini hisob qilish texnikasi turlichadir. Shunga qaramasdan, ko'chmas mulk uchastkalarining reyestri har bir mamlakatda mavjud. Bunday reyestr odatda yerlarni ro'yxat qilish, yer kitobi bo'yicha yoki uning tarkibiy qismi bo'lishi mumkin. Kadastr uchun tasvirga olishlarning majmuasi sifatidagi va yerlarni ro'yxatga olish qoidasiga binoan yagona tashkiliy xizmatni yaratadi. Ba'zi hollarda bu xizmat turlicha yo'nalishlarda ish bajaradi. Ammo ma'lumotlarni almashishda o'zaro nazoratni va ko'p maqsadli kadastrni yaratishda ular o'zaro birlashishadi. G'arbiy Yevropa davlatlarida kadastr tizimining umumiy belgisi shundan iborat bo'lib, ular ma'lumotlarni doimiy ravishda yangilanib turishini ta'minlaydilar. Shu'rinda aytib o'tishimiz kerak, hurmatli tinglovchilar, bizning respublikamizda ham kadastr ishlarini yuritish, yer resurslarini boshqarish yoki yer resurslari bo'yicha yangicha innovatsiyalarni joriy qilish asosiy maqsad bu o'sha yerda bo'lgan yoki yer resurslarida bo'lgan o'zgarishlarni doimiy ravishda aniqlab borish, o'zgarishlarni monitoring qilib borish va bundan tashqari o'sha yangi bo'lgan o'zgarishlar asnosida kelajakda, demak, yer resurslarini boshqarishni bashoratlashni tushunishimiz mumkin. Yerdan foydalanish bo'yicha ma'lumotlar tizimi uchun yagona kafolatdir. Ularning umumiy belgilariga ro'yxatga olish ma'lumotlarini yuritish texnikasining o'xshashligini kiritish mumkin. Qoidaga binoan yer uchastkasi, yerdan foydalanishning tiplari, maydoni, unda joylashgan qurilmalarning turlari, joylashgan o'rni, egasi to'g'risidagi ma'lumotlar va boshqa registrlarga murojaat qilish hamda hudud va uning egasi to'g'risidagi qo'shimcha ma'lumotlarni o'zida jamlashi bilan tavsiflanadi. Bunday turdagi ma'lumotlar boshqa ma'lumotlar bilan birgalikda mulkdorlik hamda ular egaligidagi yer uchastkalari to'g'risidagi ko'p qirrali ma'lumotlarni olish imkonini beradi. Va hurmatli tinglovchilar, albatta biz jahon tajribasini o'rganishdan oldin o'zimizning mamlakatimiz, ya'ni O'zbekiston Respublikasida kadastr tizimini ga to'xtalib o'tamiz. Ya'ni albatta jahon tajribasini o'rganish shu kecha kunduzning talabi, sababi zamon shiddat bilan rivojlanib bormoqda, lekin biz hozir aynan shu kecha kunduzda respublikamizda yer kadastri bo'yicha yoki yer resurslarini boshqarish bo'yicha umumiy tushunchaga ega bo'lmog'imiz zarur va bu tushunchani o'rganib bo'lganimizdan keyin albatta jahon tajribasiga to'xtalib o'tamiz. Demak, O'zbekistonda yer kadastri deganda nimani tushunamiz yoki O'zbekistonda yer kadastri qanday ma'lumotlarni o'z ichiga oladi yoki yanada soddalashtirgan bo'lsak, O'zbekistonda yer kadastri qanday holatda? Demak, davlat yer kadastri yer uchastkalarga bo'lgan huquqlarning davlat ro'yxatidan o'tkazilishini, yerlarning miqdori va sifatining hisobga olinishini, tuproq monitorovkasini, yerlarning qiymat bahosini, shuningdek
yer kadastriga doir axborotlar bilan bir tizimga solinishi, saqlanishi va yangilab turilishini o'z ichiga oladi. Davlat yer kadastri, davlat kadastrlar yagona tizimining asosiy tarkibiy qismi hisoblanib, u yerlarning tabiiy, xo'jalik, sifat xususiyatlari va qimmati, yer uchastkalarining o'rni va o'lchamlari, ularning yer egalari, yerdan foydalanuvchilar, ijarachilar va mulkdorlar o'rtasidagi taqsimoti to'g'risidagi ma'lumotlar hamda hujjatlar tizimidan iboratdir. Demak, ushbu ko'rib turgan slaydimizdagi ma'lumotlar O'zbekistondagi holat bo'yicha qisqacha to'xtalib o'tdik va biz birinchi o'rganishimiz kerak bo'lgan demak, chet el tajribasi bu AQSh davlati, ya'ni Amerika Qo'shma Shtatlari hisoblanadi va biz Amerika Qo'shma Shtatlarida umuman yer resurslarini boshqarish deganda nimani tushunishimiz degan kerak degan savolga javob topamiz. Demak, birinchi jahon tajribasi AQSh. AQShda yerlarni o'rganish Qishloq xo'jalik vazirligidagi tuproqlarni muhofaza qilish maxsus xizmat tomonidan olib boriladi. U markaziy organdan, shtatlardagi filiallardan va tuproqni muhofaza qilish bo'yicha 2400 ga yaqin bo'linmalardan tashkil topgan. Tuproqni muhofaza qilish xizmati tuproq qatlamlarini o'rganishga katta ahamiyat beradi. Ushbu materiallar yerlarni tasniflash orqali qishloq xo'jaligi maqsadlari uchun foydalaniladi. Bu xizmat tuproq kuzatuvlarini amalga oshiradi, yerdan oqilona foydalanish to'g'risidagi zarur tavsiyanomalarni va qarorlarni chop etadi. Demak, AQSh tajribasini davom ettiramiz. Tuproq kuzatuvlari ma'lumotlarini amaliy zarurat uchun foydalanish maqsadida jamlash asosida yerlarni tasniflash amalga oshiriladi. Qo'yilgan vazifalarga qarab AQShda yerlarni tasniflashning turli tizimlari qo'llaniladi. Masalan, tuproqlar qishloq xo'jaligida foydalanishga yaroqliligi bo'yicha, yerlarning mahsuldorligi bo'yicha va boshqa sinflarga guruhlanishi mumkin. Va shu o'rinda hurmatli tinglovchilar aytib o'tishimiz kerakki, mana AQShda ham xuddi bizni respublikamizda bo'lgani kabi tuproq bo'yicha alohida guruhlar, sinflar ajratilgan tushuncha mavjud ekan va AQShda ham xuddi bizni demak o'sha yerlarni muhtojatdan baholashda tuproq banitrovkasi aniqroq yerlarni sifat jihatdan baholashda hisob qilishda tuproq banitrovkasi degan tushuncha bor va AQShda ham aynan shu narsani kuzatishimiz mumkin va bizni respublikamizda tuproq bo'yicha yoki tuproq yerlarni sifat jihatdan hisob qilishda demak kadastr klasslari va kadastr guruhlariga bo'lingan va ya'ni 10 ta kadastr guruhi, 10 ta kadastr klassi va 5 ta kadastr guruhi mavjud. Va AQSh tajribasini davom ettiramiz. AQShda yerlarni sifat jihatdan baholash qishloq xo'jalik yerlarining mahsuldorligi bo'yicha amalga oshiriladi. Haydalma yerlarning mahsuldorligi eng kamida 10 yil. Hurmatli tinglovchilar, haydalma yerlarning mahsuldorligi eng kamida 10 yil degan joyda bir tushuncha aytib o'tishimiz kerak. Bizning respublikamizda demak yerlarning normativ qiymatini aniqlash bo'yicha 235-inchi son qaror mavjud. Ushbu qarorga asosan, demak, bizda ham aynan mahsuldorlik yil bo'yicha hisobga olinadi, ya'ni bizda bu ko'rsatkich 3 yilni tashkil qiladi. Amerika Qo'shma Shtatlarida ushbu ko'rsatkich 10 yilga ega. Demak, davom etamiz. Haydalma yerning mahsuldorligi eng kamida 10 yil davomidagi asosiy qishloq xo'jalik ekinlarining hosildorligi bo'yicha aniqlanadi. Hosildorlik esa so'rov natijalari yoki maxsus anketa yordamida aniqlanadi. Ammo hosildorlik xo'jalik yuritish darajasiga chambarchas bog'liqdir. Shu sababli ham hosildorlik to'g'risidagi ma'lumotlar bilan bir qatorda almashlab ekish tizimi, tuproqlarni ishlash, o'g'itlarni qo'llash, meliorasiya va boshqa tadbirlar to'g'risidagi ham umumiy ma'lumotlar to'planadi. Ushbu ma'lumotlar asosida xo'jalik yuritish sinflari belgilab o'tiladi.
AQShda eng mahsuldor yerni aniqlash maqsadida, demak, AQShda yerlar iqtisodiy jihatdan tahlil o'tkaziladi. Bunda qator tabiiy omillar bilan bir qatorda ba'zi iqtisodiy ko'rsatkichlar, jumladan, xo'jalikning o'lchamlari, yerdan foydalanishning tarkibi, jadallashganlik darajasi, xo'jalikning joylashgan o'rni va daromadliligi, mehnat xarajatlari va boshqalar hisobga olinadi. AQShda ham haligacha yerlarni iqtisodiy baholashning yagona uslubi yaratilgan emas. Alohida shtatlarda foydalanadigan bir qancha uslubiyatlar mavjud. Ular ichida keng tarqalgani qishloq xo'jalik mahsulotlarini sotish natijasida olinadigan sof daromad qiymati bo'yicha yerlarni baholash uslubiyatidir. Va hurmatli tinglovchilar, keyingi biz o'rganishimiz kerak bo'lgan, to'g'rirog'i tajriba juda katta kadastr tizimida juda katta yutuqqa erishgan, o'ziga yarasha kamchiliklar ham mavjud, lekin asosan kadastr tushunchasini, aynan kadastr so'zini vujudga kelishiga sababchi bo'lgan yoki kadastr tizimining ilk o'choqlari paydo bo'lgan davlat bu Fransiya davlati hisoblanadi va Fransiya davlatida ham biz o'rganishimiz kerak bo'lgan bir qancha tushunchalar bor va keyingi davlatimiz Fransiya hisoblanadi va Fransiyaga to'xtalib o'tamiz. Yevropaning ko'plab davlatlaridagi kadastr tizimlari belgilarining bir xilligi shu bilan tushuntiriladiki, ular to'g'ridan-to'g'ri yoki qisman fransuz namunasi asosida vujudga kelgan. Demak, yuqorida aytib o'tgan so'zimizning isboti, demak, Yevropada ko'plab davlatlar albatta qisman yoki to'liq fransuz namunasi asosida vujudga kelgan va biz hozirgina aytib o'tdik, kadastr tushunchasini vujudga kelishida ham albatta Fransiya davlatining o'ziga xos o'rni va bir nima deydi, bir o'ziga xos o'rni va uni o'ziga yarasha bir ko'lami mavjud. Demak, Fransiyada fransuz kadastr tizimining bosh maqsadi, demak, diqqat qilamiz, asosiy maqsadi yerlarni soliqqa tortishni ta'minlashdan iboratdir. Hozirgi kungacha u fiskal tizim sifatida xizmat ko'rsatadi. Uning ma'lumotlari turli xil yer va ko'chmas mulkka taalluqli bo'lgan mulk soliqlarini hisoblash asosi hisoblanadi va ushbu tushuncha ham hurmatli tinglovchilar bizni davlatimizda ham uchraydi, ya'ni respublikamizda ham aynan yer bo'yicha, ko'chmas mulk bo'yicha bizda ham aynan shu tizim amal qiladi, ya'ni bizda ham yer solig'i, ko'chmas mulk solig'i, ya'ni to'g'ri mol mulk solig'i mavjud. Va demak, biz ham, demak, Fransiya davlatidan qisman, demak, nima qilganmiz, bir jahon tajribasini o'rganib chiqqanmiz. Va shu o'rinda savol tug'ilish mumkin, fiskal tizim qanday tizim va biz fiskal tizim siyosatga, demak, ta'rif berib o'tdik. Fiskal siyosat, inglizcha fiskal siyosat, savat, kassa, xazina, moliya, ya'ni davlat byudjeti xarajatlari yoki daromadlari miqdorini o'zgartirish orqali iqtisodiyotga ta'sir o'lchovi bo'lgan hukumat siyosati, iqtisodiy sikllarning tebranishini kamaytirish va qisqa muddatda barqaror iqtisodiy tizimni ta'minlash maqsadida davlatning iqtisodiyotga aralashuvining asosiy usullaridan biri. Fiskal siyosatning asosiy vositalari soliqlar, o'tkazmalar va to'lovlar va xizmatlarni davlat tomonidan sotib olishdir. Va Fransiya bo'yicha fikrlarimizni umumlashtiramiz va shu o'rinda aytib o'tishimiz kerak, Fransiyada ham o'ziga yarasha kamchiliklar mavjud. Demak, Fransiyada barcha huquqiy qo'shilmalar bilan birgalikda yer ro'yxati mamlakatning butun hududi bo'yicha tizimli ma'lumotlar bilan to'la ta'minlay olmaydi. Parij, Lil, Marsel kabi yirik shaharlar o'z hududlarining xususiy ko'p maqsadli kadastr tizimlarini yaratgan. Va keyingi biz o'rganishimiz kerak bo'lgan davlat bu Germaniya hisoblanadi va Germaniyada bizga ma'lum bo'lgan kadastr tizimi o'ziga xos xususiyatlari mavjud va hammamizga ma'lum bo'lgan Germaniyada, Germaniya davlatida, demak, soliq kadastrdan rivojlangan holda yuridik tizimning bir qismi sifatida rasmiylashgan kadastr tizimi mavjud bo'lib, u yer egaliklar va yerdan foydalanish hamda topografik tasvir ma'lumotlarining funksiyalari to'g'risidagi keng ko'lamdagi ma'lumotlarni o'z ichiga oladi. Va demak, Germaniyada
aytib o'tishimiz kerakki, aynan kadastr tizimi, soliq tizimi yuridik tizimning bir qismi sifatida qarasak to'g'ri bo'ladi. Bundan tashqari Germaniyada, G'arbiy Germaniyada aniqrog'i 1935-yilda yuz bergan yer tuzishning barcha informatsion tizimini qayta tashkil etish, keyinchalik esa 1945-yillarga mamlakatni urushdan so'ng qayta qurish mavjud kadastr tizimining qayta ko'rib chiqilishini talab qildi. Kadastr xaritalarini ishlab chiqish, yerdan foydalanish va yer tuzishga taalluqli bo'lgan ma'lumotlarni qayta ishlash bilan birlashtirildi. 1970-yildan okruglar va yirik shaharlar yerlarda yer kitoblaridagi ko'chmas mulk kadastri, soliq kadastri va kartografik materiallardagi ma'lumotlarni o'zida jamlagan ko'chmas mulk to'g'risidagi avtomatlashtirilgan ma'lumotlar bazasi yaratildi va biz haqiqatan tanishimiz kerak. Aynan 2. jahon urushidan keyin aholi eng og'ir bo'lgan davlat albatta Germaniya hisoblanadi, lekin Germaniya mana hozir ko'rdik, 2. jahon urushidan keyin o'zini tez fursatlarda tiklab oldi va o'ziga xos kadastr tizimini o'zi uchun albatta yo'lga qo'yib oldi. Germaniyadagi turli informatsion xizmatlar o'rtasidagi o'rnatiladigan aloqalar natijasida yer va ko'chmas mulk to'g'risidagi ko'p maqsadli avtomatlashtirilgan ma'lumotlar banki shakllantiriladi. Boshqa avtomatlashtirilgan ma'lumotlar banki bilan birgalikda bu bank umummilliy informatsion tizimni tashkil qiladi. Bu tizim yerdan foydalanishni, ko'chmas mulkni hududiy rejalashtirish va iqtisodi bilan bog'liq keng muammolarni hal qiladi. Demak, keyingi jahon tajribasi sifatida biz Angliya davlatini o'rganib chiqamiz va umum Yevropa tushunchasi bo'yicha ingliz kadastr tizimi yuqoridagi umumiy qoidalardan farq qiladi. Angliyada kadastr faqatgina kartografik ma'lumotlardan iborat bo'lib, asosan yer uchastkalarining chegaralari hamda ko'chmas mulkning tarkibi to'g'risida ma'lumot beradi. Angliyada kadastr faqatgina kartografik ma'lumotlardan iborat. Bundan tashqari biz Rossiya davlatini ham bugun o'rganib chiqamiz. Demak, Rossiyada kadastr tizimi qanday? Bugungi kunda Rossiya Federatsiyasida yuritilayotgan yer kadastri o'z mohiyati bo'yicha 3 ta katta toifaga bo'lish mumkin. Demak, soliq yoki fiskal, soliqqa tortish tartibi va miqdorlarini aniqlash maqsadida ko'chmas mulkni tasdiqlash uchun, ikkinchisi huquqiy yoki yuridik, ya'ni mulk egalligi huquqlarini himoya qilish uchun va ko'p maqsadli, ya'ni keng spektrdagi huquqiy, iqtisodiy, ekologik qurilish masalalari. Shuningdek, hududlarni rivojlantirishni boshqarish va rejalashtirish muammolarini hal qilish. Ko'p maqsadli kadastr o'z ichiga turli tipdagi obyektlar, yer, o'rmon va boshqa tabiiy resurslar, infratizimlar, ijtimoiy-iqtisodiy voqealiklar to'g'risidagi ma'lumotlarni oladi. Rossiya Federatsiyasida yer kadastrini yuritish asosan yer resurslari va yer tuzish davlat qo'mitasiga yuklatilgan. Davlat qo'mitasi o'z faoliyatini Rossiya Federatsiyasining konstitutsiyasiga, qonunlariga, prezident farmonlariga, Davlat Dumasining va Rossiya Federatsiyasi hukumatining qarorlariga muvofiq holda amalga oshiradi. Va keyingi o'rganishimiz kerak bo'lgan davlat Italiya davlati hisoblanadi. Demak, Yevropadagi davlat Janubiy Yevropa davlatlaridan hisoblangan Italiyada yuritiladigan kadastr markaziy Yevropada tarqalgan tizimga o'xshashdir. Kadastrni yer uchastkalarining registri, yer egalari to'g'risidagi yer registri bilan ma'lumotlar bilan aniqrog'i bog'liqligi faqatgina mulk egalarining ismlaridan foydalangan holda mumkin bo'ladi. Italiyada avtomatlashtirilgan ma'lumotlar bankini kiritish asosida ushbu 2 ta registrni birlashtirish ro'yxatga olish tizimiga ham o'zgartirishlar kiritishni talab qiladi. Italiya kadastrining o'ziga xos xususiyatlaridan biri shundan iboratki, bu yerda 1939-yildan buyon binolarning registri tizimli tarzda yuritilib kelinmoqda. Demak, Gollandiyaga to'xtalib o'tamiz. Va Gollandiyada kadastr tizimi boshqa davlatlarga qaraganda qisman emas ko'proq farq qiladi. Ya'ni Gollandiyada kadastr xizmati yerga,
doğrudan doğru bağlılık bölmegen ama kanun büyüce köçmez mülke kredigen bir kança koşumca malumatlarının rüyhatını yorutup borçlu masuldur. İtibar karatilde mesela kimalar, samaliyotlar ve onların egaliyat doğrusundaki malumatlar. Kadastr malumatlarını bu kabi kenge getirilişi bir katır fukaralık statistikası, ochiq kadastr konsepsiyasi, yo'nalishlari, xizmatni yoyish majburiyatini iklovchi qonun bilan bog'liqdir. Va biz bo'yi aytib o'tdik, mana samolyotlar, poyezdlar va kemalar Gollandiyada, demak, aynan mana shu, demak, yer bilan bog'liq bo'lgan boshqa ko'chmas mulklar, to'g'riroq ko'char mulklar ham kadastr tizimining tarkibiy qismi hisoblanadi va ushbu ya'ni ko'char mulklar ham Gollandiyada kadastr tizimiga qo'shib yuritiladi. Demak, keyingi davlatimiz Shvetsiya hisoblanadi. Shvetsiyada kadastrni asosiy kimlik bilan ko'chmas mulk to'g'risidagi avtomatlashtirilgan milliy ma'lumotlar bankini aholi, iqtisodiy statistika, soliqqa tortish va ro'yxatga olish to'g'risidagi ma'lumotlar banki bilan ko'chib ketilishi natijasida yer va ko'chmas mulk to'g'risidagi ko'p maqsadli informatsion tizimga aylantiriladi. Bu kabi davlatlarda kadastr ikkita registrdan iborat holda yuritiladi. Yer va ko'chmas mulk, demak 1936 va 1974 yillari, demak birga 10,000 masshtabdagi fotoplyonkalar asosida ishlab chiqilgan hamda yer uchastkalari va binolar chegaralarini yagona qayd qilish tizimiga asoslangan mamlakatning butun hududini qamrab olgan kadastr xaritalarining milliy fondini yaratish dasturi amalga oshirilgan. Shvetsiyada 1974 yildan boshlab bu maqsadlar uchun birga 2,000 masshtabdagi kadastr xaritalaridan foydalanildi. Ularni yer tuzish uchun ma'lumotlar asosan ko'chmas mulk to'g'risidagi umumdavlat avtomatlashtirilgan ma'lumotlar bankidan foydalaniladi. Tig'iz qurilgan shaharlar hududining kadastr xaritalari tuziladi yoki mahalliy, demak, munitsipal xizmatga buyurtma beriladi. Ular birga 500 gacha kattalikdagi masshtablarga ega bo'ladilar. Va keyingi davlatimiz Norvegiya hisoblanadi va Norvegiya va Shvetsiya davlati haqiqatan tan olishimiz kerak. Bugungi kunda kadastr tizimi juda kuchli rivojlangan mamlakatlar qatoriga kiradi. Shvetsiya singari Norvegiya kadastri ham egaliklar, manzillari va binolar tiplari to'g'risidagi ma'lumotlarni o'zida jamlagan informatsion kadastr tizimiga birlashtirilgan. Turli guruh ma'lumotlar bir-birlari bilan bog'langan holda koordinatalar yoki obyektlarning identifikatsion kodlari orqali geografik jihatdan ajratish mumkin. Va keyingi davlatimiz Finlandiya hisoblanadi. Demak, Finlandiyada obyektni kadastr baholash ishlarini tashkil etishning o'ziga xos xususiyatlari qishloq hududlarining registri davlat tomonidan, shahar hududlarining registri, demak, munitsipal ma'muriyat organlari tomonidan amalga oshiriladi. Yaqin kelajakda umummilliy elektron informatsion tizimga o'tishi natijasida yuqoridagi farq ham barham topadi. Va biz agar ushbu mavzu bo'yicha umumiy xulosalarni aytadigan bo'lsak, kadastr dunyoning barcha mamlakatlarida yuritiladi. U hisob-kitob, baholash, turli tabiiy resurslarning injenerlik faoliyatlarining va ekologik holat tushunchalari bilan uzviy bog'liqdir. Chet el amaliyotida kadastr tushunchasini ko'pincha ko'chmas mulk tushunchasi bilan bog'laydilar. Ayrim manbalar unga yer uchastkalarining miqdori, qiymati va mulkchiligi bo'yicha ma'lumotlarni o'zida jamlagan ijtimoiy qaydnoma qoidasini beradilar. Arxiv bilan chambarchas bog'liq bo'lgan chegaralarni tasvirga olish va xaritada geografik yoritilgan mulkning holati, huquqi, tabiati, o'lchamlari va foydalanishga asoslangan barcha ko'chmas mulkning ijtimoiy uslubiy tashkili etilgan inventari qoidasini beradilar. Bunda ko'chmas mulk deb uning ustki qismi bilan birgalikda yerni hamda atrof muhitni, havo kengligini, tuproq ostini, bino va inshootlarni, turli tuman tabiiy hamda ijtimoiy iqtisodiy voqelikni tushunishi mumkin.
Va hurmatli tinglovchilar, shuning bilan ushbu ma'ruzamiz o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.